Amerika'da aholi har 10 yılda ro'yxatga olinadi. Qaysi shtatda qancha odam yashayotganiga qarab, Kongressning vakillar palatasiga qancha vakil saylanishi belgilanadi. Prezident Donald Trump 2020-yilgi aholini ro'yxatga olish anketasiga fuqarolik haqidagi savolni qo'shmoqchi bo'ldi, ammo kuchli qarshilik sabab bu fikrdan qaytdi. Mamlakatda qancha odam noqonuniy yashayotganini boshqa usullar bilan aniqlaymiz, deydi u. Tanqidchilar nazarida anketaga fuqarolik haqidagi savolni kiritish muhojir jamoalar orasida qo'rquv uyg'otadi. Millionlab aholi uni to'ldirmasligiga olib keladi. Prezident Trump barcha vazirliklar va davlat boshqarmalariga AQShda yashovchi odamlar maqomini aniqlab olingan ma'lumotlarni ro'yxatga olishga mas'ul Savdo vazirligiga berishni buyuruvchi farmon imzoladi. As a result of today's executive order, ushbu farmon yordamida 2020-yilgi aholini ro'yxatga olish jarayonida AQShda fuqarolar, fuqaroligi yo'q odamlar va noqonuniy muhojirlar sonini aniq bilib olamiz. Trampning aytishicha, shu tariqa to'plangan ma'lumot ro'yxatga olish paytida berilgan ma'lumotdan ancha aniqroq bo'ladi. We will utilize these federal ma'lumotlar bazasi orqali AQSh fuqaroligiga ega bo'lmagan aholining to'liq va aniq sonini bilishga muvaffaq bo'lamiz. Ichki xavfsizlik vazirligi va ijtimoiy xavfsizlik boshqarmasi tasarrufidagi ma'lumotlar ham hisobga olinadi. Ko'plab vazirlik va agentliklarda bu haqda yetarlicha ma'lumot bor. Hammasini birma-bir tekshirib chiqamiz. Trampning aytishicha, aholining fuqaroligini bilish turli sohalarda aniq siyosat ishlab chiqish uchun muhim. Xoh sog'liqni saqlash, xoh ta'lim, xoh fuqarolik huquqlari, xoh immigratsiya bobida. Demokratlar bu ishni paysalga solyapti, dedi Tramp. Far left Democrats in our mamlakatimizdagi ultra sol qanot demokratlar oramizdagi noqonuniy muhojirlar sonini yashirish niyatida qat'iy. Ba'zilar nazarida Tramp ma'muriyati fuqarolik haqidagi ma'lumotdan davlat moliyaviy resurslarini muhojirlar ko'p yashovchi shaharlardan respublikachilarga xayrixoh hududlarga yo'naltirishda foydalanishi mumkin. Aholishunos William Freining aytishicha, bunday ma'lumot saylov okruglari chegarasini respublikachilar partiyasi foydasiga o'zgartirishda ishlatilishi mumkin. Saylov okruglarida yashovchi ovoz berish yoshiga yetmagan bolalar va AQSh fuqaroligiga ega bo'lmagan ostlikdagi irq vakillari okrug aholisi sonidan ayirib tashlanib, natijada okruglar respublikachilar partiyasiga ancha xayrixohroq bo'ladi. Chunki bu partiya vakillariga ovoz berayotganlar asosan yosh kattaroq, oqroq va ko'proq qishloqdandir. Freining aytishicha, aholini ro'yxatga olish paytida to'plangan ma'lumot aholining umumiy soniga qarab har bir shtatda saylov okrugini belgilashda yordam beradi. Biroq agar buning uchun faqat fuqarolar hisobga olinsa va saylash huquqiga ega bo'lmagan odamlar hisobdan chiqarilsa, ozchilikdagi guruhlar saylov okruglarida kamroq qolib, respublikachilarga ovoz berishga moyil odamlar ko'proq bo'lishi kutilmoqda. Trump va adliya vaziri William Barrning aytishicha, anketaga fuqarolik haqidagi savolni kiritish mutlaqo qonuniydir. Biroq buni sudlar orqali isbotlash jarayoni ro'yxatga olishgacha yakunlanmasligi mumkin. Odil Rozaliyev, Washington.